Lacetti avtomobili sotiladi. 2012-yil ishlab chiqarilgan. 1.8 motor, benzinda yurgan. Gidravlikasi bor. Akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan. 70 million so'm aytilyapti. Mashinada petnolar bor. Mana bu yerga kreska qilingan. Bu tarafdan ham ozgina joylari bor. Balonlar yangi. Saka diska. Aylanib ko'ramiz. Mana ko'r. Mana bilinadi. Ozgina kirib keyin chiqarilgan. Mana bu yerlari ham bor. Petnoga boy mashina ekan. Zadni kamera bor. 70 million so'm aytilyapti. Salon super, chiqol taqilgan. Probegi necha? Probegi 1.92. Ha, 2 kurug yurgan. 200 ming. Buni kam biladim. 70 dan kam bormi? Kam bor. Kam bor. Ay, savdo bo'lgan yo'qmi? Savdo olib sotarlar 61 ga chiqardi. Ha, olib sotarlar 61 ga chiqardi naqdga. Naqdga bo'ldi. Unga bermayapsiz. Telefon nomeringiz ayting. 97532 97lik 532 91 94. Kraska katta kraska yo'qmi? Yo'q, 100% bor, 25. Kichkina-kichkina bitnachalardan. Qilinmagan u ham aka. Ha, shu ko'rinib turibdi, bo'ldi. 61 ga berilmagan, olib sotarlarga 70 million aytilyapti.